Айз тамашабилар, салам Лондондан BBC Узбек көрсәтуін башлаймыз. BBC әңгіліклер білен бүгін мен, Луиза Скендари. Толбон рахбары орынбасары Молла Брадар дақыл 6 кишілік хайат Исламбадге сафар қылген. Бұндан мақсат нема? Дахорнинг Хожа Баҳоуддин тумани аҳолиси нима учун маҳаллий мардумий кучлар қўмондонини қуролсизлантиришни талаб қилмоқдалар? Жамрдан шуни хавлайманки, биздан кели ҳимоя қилсин, давлат бизда, додимиздан яшисин. Франциядан Британияга денгиз орқали ўтмоқчи бўлган суданлик ўсмир қочқиннинг ўлими ҳукуматларро баҳсларни ва ўзаро айбловларни келтириб чиқарган. Толибон раҳбари ўринбосари Молла Бродар бошчилигидаги 6 кишидан иборат ҳайат Исломободга сафар қилган. Ҳозирда ушбу музокараларни толиблар томонидан олиб борувчи 20 кишилик ҳайат таркиби ҳақида келишиб олингани айтилмоқда. Айни вақтда Тинчлик кенгаши раҳбари доктор Абдулло толиблар талаб қилган маҳбусларнинг қолганини ҳам озод қилиб, музокаралар йўлидаги ҳамма тўсиқларни бартараф этишга даъват қилган. Тафсилотлар билан Кобулдан Фозил Ахмад Явуз. Толиблар бу сафардан асосий мақсад Покистон расмилари билан Афғонистондаги тинчлик жарёнини муҳокима қилиш деб айтган. Айни дамда улар Покистон билан тижорат ва у ердаги афғон қочқинлари вазияти борасида расмий баҳс олиб боришини маълум қилган. Лекин айрим манбалар бу сафардан асосий сабаб Толибон томонидан қўлга олинган ва Покистондаги қамоқхоналарда сақланаётган афғон маҳбуслари кучлари аскарларини ozod etish masalasi deb aytishmoqda. Pokiston davlati hozirga qadar bu haqda hech narsa demagan. Afg'oniston hukumati toliblardan qolgan mahbuslarni qo'yib yuborish jarayonini allaqachon to'xtatgandi. Ayni holda hukumat 22 maxsus kuchlari va pilotlar Taliban tomonidan ozod etilgan holda mahbuslarni qo'yib yuborish jarayonini qayta boshlashini aytgan. Lekin endi buna Talibanning bu muhim odamlari Molla Abdulg'ani birodar shuningdek boshqa bir qator muhim shaxslari Pokistonga safar qilgani bu muzokaralar o'ngida turgan asosiy tusuqlarni bartaraf etish borasida umidlarni tug'dirgan. Bundan bir necha kun avval Pokiston davlati moliya iqdom guruhiga bergan va'dalari asosida ayrim Taliban rahbarlarini jazo choralari ro'yxatga qo'shgan. Jumladan Molla Abdulg'ani birodar Sirojiddin Haqqoni va bir qator Talibanga qarshi moliya mahdudiyatlar joriy qilingan. Bu ta'rimlar asosida ularning ayrim doroylari zabt qilinadi va ularga qarshi safar cheklovlari ham joriy etiladi. Тахор вилояти Хожа Баҳоуддин туманида аҳоли маҳаллий мардумий кучлар қўмондони Малик Аҳмад Тоторни қуролсизлантиришни талаб қилдилар. Уларга кўра, қўмондон Тотор куч билан мардумни Толибонга қарши жангларга жалб этмоқда. Унинг ўзи бу иддаоларни кескин рад этган. Доими қон тўкилишлардан чарчаган бу маҳалла одамлар Толибонга қарши жанг қилиб келаётган қўмондонга қарши шаор бермоқда. So'nggi vaqtlar Taliban hujumlarida mardum kuchlari nomli qurollangan guruhlar ko'p talafot ko'rmoqda. Bu esa muxolif chiqishlarga sabab bo'lmoqda. E'tirozchilarning iddao qilishlaricha, Malik Ahmad Totor mintaqa aholisini zo'ravonlik ishlatib, ularning ixtiyorlariga qarshi janglarga jalb etadi va umrida urushda qatnashmagan odamlar Talibanning hujumlarida birin-ketin jon beradilar. Mana meni o'zimni bir yozdim o'ldi, 5-6 avlodi sag'ir qoldi, xotiri kaldi. Deva qoldi. Bir bachaman. Rais Jamirdan shuni xavlaymanki, bizdan kelib himoya qilsin. Davlat bizda, dodimizdan yashisin. Biz do'stimizga bir ro'zi oroniga olkasin. Shu saloy qaytmasinmi? Do'stimizdan dur qilsin. Agar dur qilmaydi, biz ham har yerga kelib bordik. Qo'yamiz. Tosh olamiz, tovar olamiz. Shuni muqobilizga biz ko'rdik. Bozor olib kelgan, oqshom olib keldik, shu oqshom. Bizning uchun 4 yildan beri bozor olib keladi. Davlatga aytamiz, yashinmaydi. Qo'mondon ham yo'l solib yashinmaydi. Agar qo'mondon ham bo'lsa, agar davlat bo'lsa, agar davlat bizni tavallisi bo'lsa, nima uchun rais jamur? Nima uchun bizni oldiga chiqmaydi? Voy ijro. Voy rais ijro. Yo rais istixborot, amniyat, bad bizni bir g'avrimizga yetsa, agar yetishmasa bizga bir javob bersin. Necha kun oldin Hoja Bahouddin tumanining Lolaguzor qishlog'ida Taliban hujumi natijasida mardumi kuchdan qurbon bo'lgan 13 mahalli yashovchidan bir tadodi bu yerda dafn etildi. Talablar bilan chiqqan aholi dafn etilganlarning yaqinlari bo'lganlarini aytadilar. Lekin mardumi kuch qo'mondoni ularning iddaolarini rad etib, boshqa nazar bildirgan. Amsoli tazahurot tak 4 ta yig'ilib tuburga bir ko'p mahdud, uni ham bazur
کیچه از طریق طالبلر به نام عادل کپچه مشهور و بود تحریک بگن، تهدید بگن که بر علیه ملک تاتار ترک ایله کنیگ اسلامت دولتی هم باشیگه تاخته ویل درده و نقلده ترک ایله و منو خالمی بزدو و فقط بود انگیزه طالب و کسایی هم چوکت باشیگه ایغلبتی که هم مثل خیش قومی وشه طالب وشه عادل کپچه. Qumondon Totorning iddaolari bo'yicha biz mahalla maqomlarining mavqeini, ulardan voqealarning talqinini aniqlashtirishga harakat qildik, ammo urinishlarimiz muvaffaq bo'lmadi. Malik Ahmad Totor necha yildan beri Xo'jabovuddin, Darqat va Yangiqala tumanlarida Talibonga qarshi jang qilishiga qaramay, Talibon guruhi bu mintaqalarda borgan sari faollashmoqda. BBC'ning nega Kobul hukumati mardumi kuchlar qo'mondonlariga o'z jangchilarini mahallalardan, shu jumladan bolalardan to'ldirishga ruxsat beradi degan savoli hozircha ochiq qolmoqda. Hayot Shaybon, BBC, Mazori Sharif. Siz yashab turgan mintaqadagi mardumiy kuchlar faoliyati haqida sizning fikringiz qanday? Fikrlaringizni BBC O'zbek Afg'oniston ijtimoiy safhalari orqali bizga yo'llang. YouTube'da ham kanalimiz BBC O'zbek Afg'oniston. Siz Londondan BBC yangiliklarini tomosha qilyapsiz. Kunning boshqa xabarlari. Belarus rasmiylari ikki taniqli muxolifat rahbari va jamhur rais Lukashenkoning qayta saylanishiga qarshi mamlakatda bo'lib o'tayotgan namoyishlar yetakchilarini hibsga oldilar. Tunov yakshanba kuni yana 10 minglab namoyishchilar poytaxt Minskning markaziy maydoniga yig'ilib, jamhur raisning iste'fosini talab qildilar. Jamhur rais namoyishchilar ortida xorijlik inqilobchilar turganligini da'vo qiladi. Jenevada urushlar girdobida qolgan Suriya uchun yangi asosiy qonunni ishlab chiqish yo'lida muzokaralar boshlandi. Birlashgan Millatlar tashkiloti homiyligi ostida o'tayotgan muzokaralarda Suriya hukumati va muxolif guruhlar namoyandalari, shuningdek madaniy faollar ishtirok etishmoqda. O'tgan galgi muzokaralar natijasiz tugagandi. Bu gal ham natijaga umid kam deyilmoqda. Amerika tashqi ishlar vaziri Mike Pompeo yaqin sharq mamlakatlari bo'ylab safarini boshlab Isroilga yetib keldi. U mintaqaviy xavfsizlik, Eron bilan bog'liq va Isroilning Birlashgan Arab Amirliklari bilan diplomatik aloqalarini tiklash masalalarini muboisa qilishi kutilmoqda. Erta janob Pompeo'ning Birlashgan Arab Amirliklariga, so'ngra Bahrayn va Sudanga safari rejalangan. New Zealandda ikki masjidga hujum qilib 51 kishini o'ldirgan shaxs ustidan mahkamada uning iloji boricha ko'proq insonni qurbon qilish maqsadi bilan hujumni rejalangani haqida dalillar tinglandi. Hujumchi Brenton Tarrant ustidan hukm hujumda omon qolganlar huzurida o'qilishi kutilmoqda. Qurbonlar yaqinlari mahkamada hozir bo'lishgan. May you get the severest punishment. Sizga qilgan yomon amalingiz uchun bu dunyoda eng qattiq jazo berilsin. Oxiratda esa biz Alloh adolatli ekanligini bilamiz. Siz buni qildingiz va iymonimizni sindira olasiz deb o'yladingiz. Ammo siz mag'lub bo'ldingiz. Bizning islomiy e'tiqodimiz kuchaydi va yaqinlarimiz shahid bo'ldilar. Men sizni kechirishga qaror qildim, janob Tarrant. Chunki menda nafrat yo'q, menda qassos yo'q. Musulmon e'tiqodimizda biz kechira olsak, kechiramiz. Men sizni kechirdim. O'tgan hafta Fransiya bilan Britaniyani ajratib turuvchi bo'g'ozni kichik qayiqda kesib o'tishga harakat qilgan sudanlik o'smir halok bo'lgandi. Ikki mamlakat siyosatchilari bu hodisada bir-birini ayblamoqdalar. O'smirning o'limi qochqinlar vaziyati yuzasidan ham Britaniya va ham Fransiya yuz tutayotgan muammolarni yana bir bor namoyish etdi. Lucy Williamson ko'zorishi. Fransiya dengiz qirg'og'idagi sudanlik qochqinlar jamlog'ida jasadi sohilda topilgan o'smir haqida hamma biladi. U kichik injinsiz qayiqda Britaniyaga ketishga harakat qilgani ham hech kimni hayratga solmaydi. Hatto halok bo'lgandan ham ajablanmaydilar. Qochqinlardan birining aytishicha, bu yerda hayot shunday. Hukumatning biz bilan ishi yo'q. Hammamiz o'lib ketsak ham hech kimning ishi bo'lmaydi. Ahmad o'zining chodiri ichida ham kamerada va ham yomg'irdan yashirinib biz bilan suhbatlashdi. U ham oxirgi 5 yilda dengiz osha Britaniyaga o'tishga bir necha bor harakat qilgan. E'tibor berishmaydi. Agar e'tibor qaratsa, odamlarning dengizda halok bo'lishlarini istashmasa, Britaniya qochqinlarni qabul qilish uchun chegaralarini ochgan bo'lardi. Sudanlik o'smirning jasadini
aynan mana shu yerda topishdi. Birinchi soat avval u yana bir o'ziga o'xshagan bola bilan qayiqda yo'lga chiqishgandi. Qayiq to'ntarilib ketdi. Ulardan faqat biri omon qoldi. Uning qutqaruvchilarga aytishicha, sherigi suzishni bilmas ekan. This crossing did not have the usual hallmarks. Ikki bolaning dengiz osha Britaniyaga o'tishlarida noqonuniy qochoqchilarning qo'li yo'qdi. Ular lochislikdan o'zlari bu kabi xavfli yo'lga otlanishgan. Ammo bu hodisa bo'g'ozning ikki tomonida ham muhojirlarning dengizni kesib o'tishlarini qanday qilib to'xtatish mumkinligi va kimlarni aybdor ko'rish kerakligi haqidagi siyosiy bahslarga turtki beradi. Shu oyning o'zida 1200 dan ko'proq muhojir kichik qayiqlarda dengizni kechib o'tishgan. Mana bu qochqinlar Britaniyaning Kent mintaqasiga yetib kelganlar. Kaleydagi mahalliy xalq vakilining aytishicha, Britaniyaga bormoqchi bo'lgan muhojirlarni hech nima to'xtata olmaydi. Britaniya esa o'z hududidan tashqarida bo'lganlardan boshpana haqidagi arizalarni qabul qilmay, shafqatsizlik namoyish qilmoqda. The craft they are taking to ular ishga solayotgan qayiqlar hatto sayyoh suvda sayohat qilishga marzimaydi va xavfli. Ba'zida hech qanday injin ham yo'q. Sport sayyohlari do'konidan olgan tor qayiqlarni ishga solmoqdalar. Britaniyaga yetib borish uchun qo'llaridan kelgan barcha yo'lni ishga solmoqdalar. Britaniya ichki ishlar vaziri Priti Patelning Twitterda yozishicha, yosh yigit o'z hayotini yo'qotgani afsuslanarli va fojiali holatdir. Shuningdek, inson qochoqchilari chorasiz qolganlardan o'z manfaatlari yo'lida foydalanishlarini namoyish qiladi. Unga ko'ra, Fransiya bilan Britaniya o'rtasidagi bo'g'ozni kechib o'tishni imkonsiz qilishga urinadi. Aytishlaricha, dengiz osha yo'lga chiqqan o'smirlar qayerdandir o'g'irlangan bellardan eshak sifatida foydalanganlar va injinsiz qayiqda polis, siyosatchilar va qonun ogohlariga qaramay dengizni kechib o'tishga umid qilganlar. Lucy Williamson guzarish edi. Chayon roboti va satellitlar tomonidan boshqariluvchi qayiqlar. Bunday mavzular nimadan dalolat beradi? Bu shundan dalolatki, ko'rsatuvimizda navbat texnologiya yangiliklariga. Apple Amerikaning eng muvaffaqiyatli shirkatiga aylandi. So'nggi 1 yilda sahom narxi 60% oshdi. Kaliforniyada joylashgan yirik texnologiya shirkati 2018-yilda dunyodagi birinchi trillion dollarlik shirkatga aylanganidan so'ng 2 trillion dollardan ko'proq qiymatga ega bo'lib, atigi 2 yil ichida qiymati 2 barobarga oshgan. Ushbu robot Chiyonga diqqat qiling. U Michigan oliy dargohi tahqiqotchilari jamoasi tomonidan yaratilgan va robotning tuzilishiga to'g'ridan-to'g'ri qo'shiladigan yangi filiz batareyasiga ega. Batareya shuningdek enerjini insonning yog' hujayralariga o'xshash tarzda saqlaydi. Robotning ichida enerjini saqlash alohida batareya uchun zarur bo'lgan joyni tejashga yordam beradi. Ushbu qoyiq dengizda odamsiz dengiz tubini xaritalamoqda. Seacat International tomonidan ishlab chiqilgan qoyiq Inglistondagi qarorgohidan ishga tushirilgan va Atlantik okeanosini xaritalash bilan band. Bu quruqlikdagi odam tomonidan boshqariladi. Mutaxassislarning ta'kidlashicha, bu texnologiyadan bir kun robot kemalarni yaratishda foydalanish mumkin. Va nihoyat, bu tilni ko'rib chiqing. Oftoparast tilida modellashtirilgan ushbu robot Seoul Tech jamoasi tomonidan juda yaqinlashmasdan narsalarni to'plashga yordam berish uchun ishlab chiqilgan. Foydalanuvchi 600 millisoniya ichida 80 santimetr masofadan 30 grammgacha narsani to'plashi mumkin. Bu juda tez. BBC yangiliklari bugun ana shulardan iborat edi. Kelgusi ko'rsatuvimizga qadar men sizlar bilan xayrlashaman. Oqshomingiz xayrli o'tsin.